parlament a'zolari yig'ilib cho'ng tipdagi yig'in bo'lib o'tadi. Shundan keyin signalni uzib etibdi. Saqchilarni eskartish berdi, shu signal chiqmaydigan o'xshaydi. Ondan keyin shu vaqirash to'g'risida hozircha bo'lmaydigan o'xshaydi. Mana Kurdistonliklar ruxsat topdiki, bularga shu ovoz orqali menga mishad to'sang bo'ladi, tinch shaklda qilib to'g'ri dedi. Bo'ladi dedim. Çünkü bayağı hazır parlamentkilarınki işten düşürüğe vakti buldu ya. Şu o başlandık diye şu azalandık diye başları yazıp çıkışları yanı durdu. Şundan hemen şu önemli gün ben tuttum tinç şekilde. Bugün bu etigara kilemeye kaldım. Çünkü şu azrak doğalık kayıtlı. Yakıştıran yana var. Düzenlik anlaşması işleri başta tasdik geldim. Şu ben hazır namoyishlar jarayonida ota-onam uchun guvohlik bermoqchi. Meningki dadam Hamid Abdurahmon 1954-yili 5-20 kun tug'ilgan. Opam Sadat Baldun bo'lsa 1956-yili 8-ayning 21 kun tug'ilgan. Bular İli oblast dadam İli oblastda telegraf idorasida dam olish chiqqan. Opam İli mehmonxonasiniki İlim mehmonxonasininki shu nimadan dam olishga chiqqan, shu qatnashish bo'limidan dam olishga chiqqan. Meningki opam dadamni 2017-yili 1-oyning 27-kuni İli oblastda PXTL saqchilar tarafidan tutib qochib ketilib, Bo'zdagi turmada qonunsiz turmaga solib olgan. Undan keyin 5 yillik kesib o'tgan, undan keyin og'zaki 18 yil kesib o'tgan bo'lib, garchi kesimnoma og'zaki bo'lsa-mu, sotning qarori kuchga ega bo'lib, hozirgacha opam dadam Güneşlik turmada, opam Bo'zdagi turmada jazo muddati o'tayapti. Men Xitoy hukumatiga shuni deymanki, meningki opam dadam gunohsiz, shunga shaxsiy ko'rsatishni talab qilaman. Chunki ularningki yeshil mamlakatda salomatligimi o'zi yaxshi emas. Agar Xitoy hukumati meningki opam dadamni ashuning ichidan yoki bir miyib holatda yoki o'ligini menga chiqarib bergan bo'lsa, shunday bir xabar kelgan bo'lsa, men Xitoy diplomatlari bilan Shvetsiyaga qanday kurash qilganimni o'zim shu joyda bilan ko'z qo'yman. Meningki Xitoyning balchilarga meni satqanlarga, meni aldag'anlarga o'zimniki qanday qilganimni bularga ko'z qo'yman. Bunga qarindoshlar qo'rqmas, botir, jasoratli bo'laylik, hech qanday ishda qo'rqmaylik. Bizni hatto o'limni qo'rqitamaydigan bo'lsak, qarindoshlar, ota-onalar uchun, qarindoshlaringlar uchun mikar turmalar yetib ketyapti. Mana qaysi kuni eliningki o'g'lani Yaqub hojimga shunday tugab ketdi. Shunga qarindoshlar vaqtida ota-onalarga ega chiqib, o'sha mana parlamentning oldlarida turib, hukumat binosida norozilik namoyishlarini qilinglar. Qaranglar qarindoshlar, mana mushlarning kimi mana naytga shu dam olish kunlarida emas, mana naytda shu seshanbada kunlarda mana mushalar kelib namoyishlar qildi. Bizmo shunga ota-onamizga ega chiqib, vaqtida shu ota-onamizni zolayli boshqa cho'ng ishlar qilmasakmi, ota-onamizga ega chiqib, ota-onamizni qutqizib, shu parlamentning oldlarida bunga hech qanday bir xijilovg'idek yoki bir qilqidek ish yo'q. Shunga dastak bo'lib o'shada turishimiz kerak. Qarindoshlar, bu na nomus qilgan ish emas yoki na xijil qilgan ish emas, bu bir sharaf biz uchun. O'zimizning sharafini o'zimiz qo'g'damasak, Xitoy ajovizlari bizning sharafimizni dafsanda qilyapti. Qarindoshlarga rahmat bo'lsa. Ben bir yerda tinch shaklda turib, qaytma yana bir soatlardan keyin. Vaqirashqa bo'lmaydi-ki, bugun shunday yaxshi kundiki, shunchalik shu vaqirab shunchalik ishlar shunchalik anglatqim bordi. Endi saqchilarningki gapi bo'yicha hukumatning qonunlarini hurmat qilishimiz kerak. Shunchalik sharoitlarni yaratib berganiga Shved xalqiga, Shvetsiya hukumatiga ko'p rahmatlarni va minnatdorlikni bildiraman. Rahmat.
Beğenmiş, güvenmiş söylüyor. Dạ, dạ. Rồi,